Rossiyada pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda 1000dan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Ekonomist agentligining 18 iyul kungi axborotiga ko'ra, Ukraina respublikasida bundan keyin pora olish qonun bilan himoyalanadi. Bu degani pora olgan rahbar o'sha paytda qo'lga tushsa yoki uni pora olganidan kimdir xabar topsa, o'sha rahbar olgan porasini 3dan 1 qismini davlat g'aznaxonasiga topshiradi. Qarabsizki, olam Guliston, to'g'rirog'i u qamalib ketmaydi. Ekonomistni misol ko'rsatishcha, 17 iyul kuni Kiyevda energetika sohasida faoliyat olib boruvchi rahbar 3.4 million grivn bilan qo'lga tushgan. Keyin esa davlat g'aznaxonasiga o'sha 3.4 million grivndan 1 million grivnni to'lagan. Ertasi kuni esa, ya'ni 18 iyul kuni u hech narsa bo'lmaganday yana o'z faoliyatini davom ettirgan. To'g'rirog'i, unga ochilgan ishlar yopilgan. Mana Zelenskiy orzu qilgan Ukraina. Endi Polshani Belarus bilan o'z chegarasidagi armiyasi sonini bir emas, 3 marta oshirayotganiga oid kutilmagan xabarga to'xtalamiz. Rech Paspalit agentligining axborotiga ko'ra, Polsha mudofa vaziri Vladislav Kosiniak-Kamish 18 iyul kuni Belarus bilan chegaradagi qo'shin to'g'risida bayonot bergan. Uni bildirishiga ko'ra, Varshava o'zini chegaradagi askarlar sonini Belarus tomonidan kutilayotgan hujum sababli 3 marta oshirishga qaror qildi va 1 avgust kunidan boshlab endilikda Polshani Belarus bilan chegarasida 17 ming askar jangovar shay holatda ushlab turiladi. Eshitmaganlar uchun eslatma, shu kungacha Varshavani chegaradagi qo'shini soni 6 ming nafar askardan oshgan emas. Endi Zelenskiyni Britaniyaga tashrifi va uni Qirol Karl 3 va bosh vazir Keir Starmer bilan uchrashuvga o'tamiz. Daily Mail agentligiga ko'ra, 18 iyul kuni Ukraina fuqarosi Vladimir Zelenskiy Britaniyaga Yevropa liderlari sammitiga yetib borgan va u yerda u Britaniyaning yangi bosh vaziri Keir Starmer bilan, shuningdek, Qirol Karl 3 bilan uchrashgan. Britaniya bosh vaziri Keir Starmerni Yevropa liderlari sammitida aytishiga ko'ra, London Kiyevni qancha kerak bo'lsa shuncha qo'llab-quvvatlaydi va Ukrainani Britaniya Rossiya bilan jangda hech qachon yolg'iz qoldirmaydi. Sababi Keir Starmerni fantaziyasiga ko'ra, agar Ukraina hozir yolg'iz qoldirilsa, Putin buni Yevropaning mag'lubiyati deya tushunib, Kiyevni egallab bo'lib, ertasi kuniyoq Yevropaga qo'shin tortarmish. Bizningcha Britaniyaning yangi bosh vaziri Keir Starmer hali ham o'rta asrlar davrida yashayapmiz deb o'ylayapti. Ammo shuni unutmaslik kerakki, Londondagi Yevropa liderlari sammitida ishtirok etgan hamma rahbar ham Ukraina bilan 3-chi jahon urushiga qadam qo'yishni tarafdori emas. Bunga oddiy misol sifatida Vengriya bosh vaziri Viktor Orbanni aytishimiz mumkin. Orbanni mazkur sammitdagi bayonotida bildirishiga ko'ra, g'arbdagi davlatlar Rossiyani qurol yordamida jang maydonida yengishni imkoni bor deb ishonmoqda. Biroq Yevropa bugun Rossiyani frontda mag'lub qilish imkonsiz ekaniga tushunib yetmayapti. Orbanga ko'ra, Vengriya hozir o'zidagi imkoniyatdan foydalanib, dunyoga urushni muzokara stolida yakunlash mumkinligini isbotlashga urinmoqda. Lekin g'arbdagi Kiyev rejimining homiylari bunga yo'l qo'ymayapti. Orbanga ko'ra, Yevropa Ukraina zaminida har kuni kamida 1000 nafar kishi yo'qotmoqda. Bu esa hozir Yevropa yo'qotishi mumkin bo'lgan eng qimmat boylik sanaladi. Aniqrog'i, odamlar hayoti Yevropa uchun bu boylik va u o'sha boylikni har kuni minglagan sonlarda yo'qotmoqda. Urushga nuqta qo'yilganda esa qurbon berish ham to'xtatiladi. Xullas, Orban, siz
Zinpin, Putin, Biden va Zelenskiyni bir amallab bir xonaga qamab qo'yib, urushni to'xtatmoqchi. Ammo g'arbdagi 3-chi jahon urushini tarafdorlari bunga yo'l qo'ymayapti. Endi Britaniyadagi sammitda Olaf Scholzni Ukrainaga bergan maslahatiga o'tamiz. Bild agentligiga ko'ra, Olaf Scholz Zelenskiyni Ukraina osmonida Rossiya raketalarini NATO bazalaridan urib tushirish taklifiga unutilmas maslahat bilan javob bergan. Olaf Scholzga ko'ra, Zelenskiy Yevropani jahon urushi ishtirokchisiga aylantirishni boshqa yo'lini izlab topish kerak. Misol uchun, Kremlga Britaniyadan yoki Fransiyadan olgan raketalar orqali zarba bergan holda bu ishni amalga oshirsa ham bo'ladi. Biroq, Yevropani o'zini jahon urushi gerdobiga otmaydi. Bu gapga esa Zelenskiyni tushungani aniq. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.